Sizga biron kim sabzi, kozlar uchun ajoyib korishni ta'minlovchi sir ekanligini aytganmi? Qaytadan oylab ko'ring. Kozlaringiz uchun haqiqiy inqilobchi qimmatbaho qo'shimchalar, shifokor retseptlari yoki hatto zamonaviy operatsiyalarda emas. U oddiy urug'larda yashiringan, kichkina, arzon va deyarli hamma tomonidan e'tiborsiz qoldirilgan. Mana qiziq, ilm-fan buni shunday qilib tasdiqlaydiki, hayratingizga soladi. Bir tadqiqot shuni ko'rsatdiki, videomizda baham ko'radigan 3-urug' tor parda mustahkamligini 32 gacha oshirib, kozlarning yoshga bog'liq yo'qotilishiga olib keladigan zararlardan himoya qiladi. Yana bir urug' tor pardaga qon oqimini yaxshilaydi, yalliglanishni kamaytiradi va koz asabini saqlaydi. Shunga qaramay, bu haqda televideniyeda eshitmaysiz. Nega? Chunki u juda samarali va deyarli bepul. Ushbu videoda koz va tor parda himoyasi uchun eng kuchli 7 urug'ni ochib beramiz, oddiydan hayratlanarli darajagacha tartiblangan. Bular xavfsiz, ilmiy asoslangan va har kuni ishlatilsa hayotni o'zgartiruvchi. Har bir davo klinik izlanishlar bilan tasdiqlangan, batafsil ma'lumotlar tavsifda havolalar orqali ochiq. Boshlashdan oldin, izohda yoshingiz va qayerdan tomosha qilayotganingizni yozing. Biz har bir izohni o'qiymiz va savollaringiz bo'lsa yordam beramiz. Keling, 7-urug' bilan boshlaymiz. To'g'ri ishlatilsa hayratlanarli darajada samarali bo'lgan kichkina kuch manbai. Urug' 5. Ehtimol, kun quyosh urug'larni achchiqlik sifatida yeyishgan yoki salatga qo'shgan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Lekin mana aslida, ko'pchilik ularni qovurilgan va tuzlangan holda iste'mol qiladi. Bu esa eng qimmatli moddalarni yo'qotadi. 60 yoshdan oshganlar uchun xom kun quyosh urug'lari kozlar, ayniqsa makula, o'tkir, markaziy ko'rish uchun mas'ul bo'lgan kichik hududni himoya qilishda kuchli vosita. Yosh otishi bilan erkin radikallar tor pardani buzib, o'sha tiniq ko'rishni xiralashtiradi. Kun quyosh urug'lari E vitamini bilan boyitilgan, yoki eriydigan antioksidant, u koz hujayralarini oksidlovchi stressdan saqlaydi. Milliy koz instituti tomonidan moliyalashtirilgan katta tadqiqot shuni aniqladiki, yuqori dozalardagi E vitamini boshqa moddalar bilan birgalikda yuqori xavfli odamlarda makula degeneratsiyasi rivojlanish xavfini 25 ga kamaytiradi. Lekin yana, bu urug'lar selen, sink va mis bilan to'la, retinal to'qimalarni mustahkamlovchi, linzani tiniq saqlovchi va qon tomirlarini elastik qiluvchi 3 muhim minerallar. Ko'plab keksa yoshdagilar bu minerallarga yetishmaydi. Bu esa loyqa ko'rish, tunda fokuslash qiyinligi yoki yorug'likka sezgirlikka olib keladi. Sir shundaki, xom, tuzsiz kun quyosh urug'larini tanlang. Faqat bir oncha, taxminan 1 unsiya, kunlik E vitamini ehtiyojingizning deyarli yarmisini beradi. Ularni smuzilarga aralashtiring, yunoncha yogurt ustiga seping yoki che yoki zigir urug'lari bilan aralashtirib, moddalar bilan boyitilgan attirmalik tayyorlang. Ba'zilar hatto uy sharoitida kun quyosh urug'lari moyidan koz salomatligi uchun maxsus surma yasashadi. Har kuni odat qiling va kozlaringiz farqni his qiladi. Tort, che urug'lari agar ovqatdan keyin ko'rish loyqalashayotganini, fokuslash qiyinligini yoki yorug'likka sezgirlikni sezsangiz, qon shakarining beqarorligi yoki suvsizlanish asosiy sabablar bo'lishi mumkin. Bular koz zararining katta omillari, ammo che urug'lari kuchli 2 tomonlama himoya taklif qiladi. Bu kichkina qora urug'lar omega 3 yog' kislotalari bilan to'la, ayniqsa alfa-linolen kislota, u tanangiz tomonidan THga aylantiriladi. Retinal fotosensor hujayralarning 60% tashkil etuvchi muhim yog'. Past TH darajalari makula degeneratsiyasi va retinal inchishga bog'liq. Oftalmologiya tadqiqot jurnalidagi tadqiqot shuni ko'rsatdiki, yuqori TH iste'mol qiluvchi keksa yoshdagilar past iste'mol qiluvchilarga nisbatan rivojlangan yoshga bog'liq makula degeneratsiyasi xavfi 38 ga pastroq. Lekin che urug'lari undan ham oldinga boradi. Ular qon shakarini barqarorlashtiradi va namlikni saqlaydi. Suvda namlanganda erigan tolasi tufayli jelga o'xshash tuzilish hosil qiladi. Bu ovqatlanishni sekinlashtiradi, qon shakari piklarni yumshatadi va kozlardagi nozik kapillyarlarni stressdan himoya qiladi. O'rtacha yuqori qon shakari ham retinal qon tomirlarida mikroyoriqlar va surunkali yalliglanishga sabab bo'ladi. Bu zarar ko'pchilik keksa yoshdagilar kech sezadi. Chiyaning tolasi va sog'lom yoglari bu jarayonni oldini oladi. Eng yaxshi natija uchun 1 yoki 2 qoshiq chiyani suvda bir kecha kunduz namlang va ertalab smuzilarga, yogurtga yoki jo'xori toshqasiga qo'shing, moddalarni yaxshiroq singdirish uchun. Ularni che suvi sifatida iching yoki che pudingi tayyorlang.
Doimiylik asosiy, korish bir kechada o'zgarishmaydi, lekin vaqt o'tishi bilan tor pardangiz mustahkamroq bo'ladi. 3. Qora zira uruklari davom etishdan oldin, agar video sizga foydali bo'lsa, bosh polbata bosing, obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosing, yangi videolarni hech qachon o'tkazib yubormaslik uchun. Endi 3-uruk haqida gaplashaylik. Qora zira uruklari, shuningdek nigella yoki qora uruk deb ham ataladi. Bu kichkina kuch manbalari keksa yoshdagilar uchun korishni himoya qilish bo'yicha eng ko'p o'rganilgan tabiiy vositalardan biri sifatida e'tiborni tortmoqda. Nima ularni shunday maxsus qiladi? Timokinon deb ataladigan birikma, u antioksidant va yalliglanishga qarshi xususiyatlari bilan, ayniqsa ko'z asabi va tor parda uchun kuchli zarba beradi. Qo'shimcha tibbiyot jurnalidagi tadqiqot shuni ko'rsatdiki, qora zira uruklari moyi glokoma bemorlarida intraokulyar bosimni atigi 6 haftada 24 ga pasaytirgan. Keksa yoshdagilar uchun yuqori ko'z bosimi, bosh og'rig'i yoki tunnel ko'rishning dastlabki alomatlari uchun ajoyib yordam. Bu uruklar ko'zlarga qon oqimini ham kuchaytiradi. Keksa yoshda yomon aylanish ko'rishning jim qotili bo'lib, tor pardani kislorod va ozuqalardan mahrum qiladi. Sog'lom fotosensor noy hujayralar uchun zarur. Timokinon bu yordam beradi, chunki u qon tomirlarini bo'shashtiradi va azot oksidini oshiradi, arteriyalarni kengaytiruvchi va kislorod yetkazib berishni yaxshilovchi birikma. Siz bu o'zgarishlarni his qilmasligingiz mumkin, lekin ular ko'rishni o'tkir saqlash uchun muhim. Ishlatish uchun xom uruklarning kichik bir chimdimini chaynang yoki yarim choy qoshiq sovuq siqilgan qora zira moyini iliq suv va asal bilan aralashtiring. Ko'plab keksa yoshdagilar uni choyga qo'shadi yoki qovurilgan sabzavotlar ustiga sepaydilar. Asosiy, doimiylik va sifat. Har doim organik butun uruklarni yoki sovuq siqilgan moyni tanlang. Bir necha haftadan keyin ko'plablar ko'z charchoqining kamayganini, o'tkirlashgan ko'rishni va hatto quruq ko'zlar uchun yengillikni sezadilar. 2. Kunjut uruklari eng yuqoriga yaqinlashyapmiz. Ikkinchi uruk qadimiy madaniyatlarda uzoq umr urugi sifatida nishonlangan kunjut uruklari. Agar ko'zlaringiz ko'pincha qizarib, bezovta bo'lsa yoki kun oxirida o'tkirlilikni yo'qotayotganini sezsangiz, qon shakarining beqarorligi ko'zlaringizdagi kichik qon tomirlariga zarar yetkazayotgan bo'lishi mumkin. Kunjut uruklari siz bilmagan tabiiy davo bo'lishi mumkin. Bu kichkina oltin uruklar asrlar davomida vet tibbiyotida qadrlangan va zamonaviy ilm-fan ularni quvmoqda. 2021 yildagi oziqlanish fanlari xalqaro jurnalidagi tadqiqot shuni ko'rsatdiki, kunlik kunjut uruklari iste'moli qon glyukoza darajasini 30 gacha pasaytirgan va retinal oksidlovchi stressni sezilarli darajada kamaytirgan. Nega bu muhim? Yuqori qon shakari glyatsiyani faollashtiradi. Shakar molekulalari ko'z oqsillariga bog'lanib, ularni asta-sekin buzadi va katarakta, loyqa ko'rish va hatto diabetik retinopatiyaga hissa qo'shadi. Kunjut uruklari shuningdek lyutein bilan boy, makulada jamlangan kuchli antioksidant, ko'zning o'tkir, markaziy ko'rishni boshqaruvchi qism. Lyutein zararli ko'k nurlarni yutadi va tor pardani quyosh zarbatidan saqlaydi. Ko'pchilik keksa yoshdagilar, ayniqsa qayta ishlangan ovqatlar bilan, yetarli lyutein olmaydi. Bu esa ko'zlarni tez qarishga moyil qiladi. Foydani maksimal qilish uchun bir choy qoshiq kunjut uruklarini suvda bir kecha kunduz namlang va ertalab bosh oshqozon bilan iching. Ularni kukunga aylantirib, sho'rvalarga yoki under qo'shing. Ba'zilar achchiqlikni kamaytirish uchun engil qovuradi, lekin xom, qayta ishlanmagan uruklar eng samarali. Faqat bir yoki 2 choy qoshiq kuniga, doimiy ravishda qabul qiling. Bu fokusni o'tkirlashadi, tiniqlikni oshiradi va ko'z zoriqishini yengillashtiradi, ayniqsa ekran yoki kitob oldida soatlab o'tirganda. 1. Zigir uruklari mana birinchi o'rinda. Ehtimol, zigir uruklari ovqat hazm qilish yoki yurak salomatligi uchun yaxshi ekanligini eshitgansiz, lekin keksa yoshdagilarning 99 ularning tor parda, makula va ko'z asabini qanchalik kuchli himoya qilishini tushunmaydi. Zigir uruklari uzoq muddatli ko'rish salomatligi uchun eng yaxshi uruk bo'lishi mumkin. Ularning siri: juda yuqori alfa-linolen kislota (ALA) darajasi, osimlik asosidagi omega 3 yog' kislota, tanangiz uni retinal uchun muhim tuzilma yogi THga aylantiradi. Past TH retinal intish, kontrast sezgirligining pasayishi va makula degeneratsiyasiga olib keladi. Klinik oziqlanish Amerika jurnalidagi tadqiqot shuni ko'rsatdiki, yuqori ALA iste'mol qiluvchi keksa yoshdagilar rivojlangan makula degeneratsiyasi xavfi 40 ga pastroq. Zigir uruklari qon bosimini pasaytiradi va ko'zlarga qo'yiluvchi kichik kapillyarlardagi yalliglanishni kamaytiradi. Yuqori qon shakari yoki bosimdan zarar ko'radigan nozik tomirlar.
Bu zarar retinal suyuqlik oqishi, loyqa korish yoki hatto retinal shishga sabab bo'ladi. Zigir uruklari yalliglanishni yumshatib, qon tomiri devorlarini mustahkamlash orqali bunga qarshi kurashadi. Bir muammo, butun zigir uruklari hazm qilish qiyin, shuning uchun moddalarni singirmaysiz agar maydalamasa. Har doim yangi maydalangan zigir uruklarini tanlang va darhol iste'mol qiling. Bir qoshiqni yogurtga qo'shing, smuziga aralashtiring yoki shorva yoki jo'xori ustiga seping. Yuqori issiqlikda pishirishdan saqlaning, chunki u yoglarni buzadi va yangiligini saqlash uchun muzlatgichda saqlang. Kunlik ishlatish bilan qoplab keksa yoshdagilar o'tkirlashgan korish, kamroq ko'z charchoq va quruq ko'zlar uchun yaxshiroq yosh ishlab chiqarishni aytadilar. Barcha 5 ta urug'ni bir oddiy, korishni kuchaytiruvchi taomga birlashtirmoqchimisiz? Bu siz o'ylagandan ham oson, murakkab retseptlarsiz. Oddiy, shakarsiz yunoncha yogurt yoki kefir bilan kichik bir piyola boshlang. Sog'lom yoglar va probiotiklar bilan boy bo'lgan asos, lyutein va ala kabi yogga eriydigan moddalarni singdirishga yordam beradi. Eng yuqori retinal himoya uchun bir qoshiq maydalangan zigir uruglarini qo'shing. Bir kecha kunduz suvda namlangan bir choy qoshiqcha uruglarni aralashtiring. Jel hosil qilish uchun qon shakari piklarni sekinlashtiradi. Qon oqimini yaxshilash va ko'z bosimini pasaytirish uchun yarim choy qoshiq qora zira uruglarni qo'shing. Qon shakarini muvozanatlash uchun bir choy qoshiq namlangan kunjut uruglarni qo'shing. Avval suvni quying, yogurt ularning yengil achchiqligini yumshatadi. E vitamini uchun bir choy qoshiq xom, tuzsiz kun quyosh uruglarni tugating. Shirinlik uchun bir necha mango bo'laklari yoki mevalar qo'shing. Ular ham antioksidantlar bilan boy. Bu tez, mazali nonushta barcha 5 ta urugning moddalarini ko'zlaringizga yetkazadi. Siz ko'proq fokuslangan, energiyalangan his qilasiz va eng muhimi, ko'zlaringizga ilmiy asoslangan himoya berasiz. Agar shu yerda tomosha qilgan bo'lsangiz, siz oddiy keksa yoshdagilar kabi emassiz. Siz ko'z salomatligingizga jiddiy yondashasiz va bu 60, 70 va undan keyingi yillarda korishni saqlash uchun zarur. Biz baham ko'rgan har bir urug haqiqiy ilm-fan, haqiqiy natijalar va haqiqiy umid bilan asoslangan. Qo'shimchalar yoki hiylalar emas, balki oddiy, kuchli ovqatlar. Ular tor pardani oziqlantiradi, zararini ta'mirlaydi va ko'pchilik kech sezadigan jim korish yo'qotishiga qarshi kurashadi. Keksa yoshdagilarning 90 dan ortigi korishni asta-sekin, yilma-yil yo'qotadi. Nafaqat yoshdan, balki modda yetishmasligi, yalliglanish va yomon qon oqimidan. Buni bugun o'zgartirishingiz mumkin, oshxonangizda. Bir urugdan boshlang, odatlaning, keyin boshqasini qo'shing. Ko'zlaringiz tiniqroq kunlar, o'tkirlashgan fokus va kamroq zoriqish bilan rahmat aytadi. Quyida izoh qoldiring. Bu haftada qaysi urugni birinchi sinab ko'rasiz? Biz har bir izohni o'qiymiz va javob beramiz. Sizdan eshitishni intiqlik bilan kutamiz. Obuna bo'ling. Keksa yosh ko'z salomatligi uchun ilm-fan, hayratlanarli faktlar va oddiy ovqat asosidagi yechimlar bilan to'la haftalik videolar uchun. Savollaringiz bo'lsa yoki tajribangizni baham ko'rmoqchi bo'lsangiz, izoh qoldiring. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Yorqinroq, sog'lomroq ko'zlar uchun.